bosh hakam Sulton Murod Abdurahmonov jamoalarni olib tushmoqda. Navbahor Surxon Superliga 10-tur. Markaziy raqobat desak bo'ladi qaysidir ma'noda. Endi Neftchi Bunyodkor bor oldinda. Mana shu mutaxassislar bugungi o'yinni boshqarib boshladi. Darvoqa nazoratchi Baxtiyor Tog'ayev. Har ikkala jamoa sardorlari qiziq jihatini joylashuv taqdim etiladi. 4-4-2 Chermel Jo'rabekov qanot himoyachilari Golden va Yo'ldoshov markazda, orqada Tabas Sergey Tokov, Sergey Aslanov va Babayan o'zaro uchrashuvdan oldin bir-birlariga omad tilashdi. Shaydulov, Hamidjonov Surxonda qanot himoyamondagi darvozani qo'riqlaydi. Bu esa Sergey Arslonov yon chiziqdan to'p oldinga tashlab berilmoqda. Norxonov o'tib yiqildi. Silvanus hujumda to'pni qabul qilmoqda. Golbundan hakam ruxsat berdi. Pastdan yo'llangan zarba aniq chiqyapti. Jamoas darvozaboni darajasigacha ko'tarildi O'tkirbek Qonov. Mavsum startiga bir kun qolganida Surxonni qabul qilib olgandi. Jarima zarbasini ko'ryapsiz takroran. 3 futbolchi to'pga intildi. Patova Surxondan qarshi hujum. Tursunov bir o'zi qolib ketdi. Kirdi ichkariga. Oldam chiqar ekan. Bek Sobirjonov, Asadbek o'zi kiradimi? Yo'q, pas bermoqda. Chiroyli kombinatsiya va zarba. Shohruz Norxonovning zarbasini olib ketmoqda. Bir tepar uslubida. Uchrashuvda yarim soat ortda qoldi. Hisob 0-0. Yaxshi o'yin guvohi bo'lyapmiz. Qarama-qarshi hujumlar. Hozir. Abror Ismoilov to'pni uzoqlashtirish jarayonida raqibga ham zarba berib yubordi. Shahboz Jo'rabekov to'pni qabul qildi, kirib bordi. Ko'taryapti. Ikkinchi qavatda kurash. Hozircha zarba yo'q. Asadbek Sobirjonovning urinishi vaziyatda yana faol. Mana qarang, Asadbek va Asadbeklar. Keyin esa Navbahor uradimi Surxonmi yoki KMK Andijon, ma'lumotlarni yetkazib turamiz. Hozir Surxon o'zgacha uslubda jarima zarbasini amalga oshirdi. Standart burchak to'pi Tursunov, Hamidjonov, Tursunov saqlab turibdi. Mana endi jarima zonasiga to'p yetkazib berildi. Darvoza buni ushlamoqda. Maydon egalari Shahboz Jo'rabekov, Sobirjonov, Sobirjonov zarba kerak qoldiryapti. Norxonov zarba! Darvozabon ortda qolgan edi, himoyachi qutqarmoqda. Shu vazifasida. Asadbek Sobirjonov o'tib ketdi, qarang. Himoyachi kutib olmadi, keyin himoyachi va darvozabon o'zaro to'qnashib ketdi. Sunnatulloh Hamidjonov vaziyat qahramoni. Norxonov jarima maydonchasi ichida va yiqilmoqda. Hakam 11 metrlik nuqtani ko'rsatdi. Penalti. Hakam biz esa vaziyatni takroran ko'ramiz. Asqarov qanchalik oyoq qo'ydi? Top sekinlashtirilgan holat. Ilgan ekan-a. Norxonovning oyog'idan ilib olgan ekan Asqarov. Aldandi. Lekin Norxonovda ham yiqilishga bo'lgan moyillik bor. Unga qarshi Jasurbek zarba, to'p darvoza to'rida. 42 daqiqada Navbahor qiyin uchrashuvda hisobni oldinga chiqib olmoqda. Darvozabon yo'nalishni topa olmadi. Umuman boshqa tomonga tashlandi. Jasur Yaxshiboyevni qoldirdi. Gasanov esa uzoqlashtirdi. Ibrohim Yo'ldoshov 6, Igor Golbun 22. Markaziy himoyachilar sariq. Jamoa bosh murabbiyi Samvel Babayan. Sariq sababini bizga takroran ko'rsatishyapti. Nima
hakem ruhsat berdi. John Lee orada bir nafar futbolchi taf topni qabul qilmoqda. Keyin oxirgacha bosim qildi raqibga. Iskandarov, Shahboz Jurabekov. No aniq pas. Kanotta ruxsat bermayapti sababi bosh hakam unga mana shunday ko'rsatma berdi. Mana endi top yetkazib berilmoqda. Pastdan zarba xavfli chiqdi. O'tkirbek Yusupov. Top biroz orqaroqqa o'zgacha uslubda yetkazildi. Hakem ruxsat bermoqda, to'g'ridan to'g'ri darvozaga zarba noaniq ketdi. Topi. Bu xavfli bo'lishi mumkin, top yetkazib berildi. Nihoyat mana bunday o'ynab yuborishdi va jarima maydon tomon top yetkazib berilmoqda, noaniq ketdi. Orqaroqqa Abror Ismoilov, Temurxo'ja Abduxoliqov uzoqdan yo'llangan zarba Artyom Patapov o'z o'rnida. Juda katta e'tibor qaratishi, maksimal foydalanishi lozim. Tursunov qabul qilmoqda, jamoadoshiga orqaroqqa qoldirdi Shaydulov. Yaxshi imkoniyat, bosh bilan yo'llangan zarba. Tiloh Hamidjonov. Ofsayd bor ekan Hamidjonovda. Bu hozir Oston chap qanotdan Navbahorning hujumi tashkil etilyapti. Oston kirib bordi, topni qoldirdi. Himoyachi